Akalar yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Zo'rmisizlar? Akalar, kavrak mahsulotini, ya'ni o'sha ko'chatidan chiqadigan shiralar asosan qayerga sotiladi? Bu narsani juda ko'p marta aytganman. Kavrakning shirasi, halvosi, silti, 3-sort donagi shapaloq, 2-sort, 1-sort hammasi Hindistonga sotiladi. Mana hozir hindistonlik yangi hamkorlarimizni oldiga keldim. Bu yerda mana hozir Eron davlatidan keltirilgan halvo, afg'on halvo, Qozog'iston Navoiy bilan bitta sorti, Qozog'iston va Navoiyning shirasi, bu ham halvo. Bu 2 yillik, 3 yillik eski halvo. Bu yangi Afg'oniston donaklari, bu o'zbeki. Shu donaklarni ko'rsatyapti. Bular o'zi Hindistonga shu mahsulotlar hammasi kelgandan keyin mana bu ko'rinishga kelib, mana Abbal Premium Hing butun Hindiston uchun ishlab chiqarib, buni ziravor sifatida sotuvga chiqarib boradi. Ko'rinishi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Mana Abbal Premium Hing. Buni bular iste'mol qiladi 100%. Juda ko'pchilik aytadi, farmakologiyaga ham ishlatadi, lekin juda kam miqdorga. Asosan bu narsalarni hammasini bular iste'mol qiladi, qayta ishlab, как ziravor sifatida. Bizni kuzatib boringlar, like, podpiska esdan chiqmasin. Sizlar uchun kavrak sohasini mukammal o'rgatish uchun bu videolarni olib yuribmiz.